أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه وتعالى إسراء سورتنين 73 75 آياتlerde айтады. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا وإذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga aytadiki, Alloh taolo biz sizga qilgan vahiylarni qo'yib boshqa narsalarni to'qib chiqarishligingiz uchun sal bo'lsa sizni fitnalab qo'yishliklariga oz qoldi deydi. Hattoki Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni Alloh ogohlantiryaptiki, atrofidagi insonlarni bosimiga aldanib Alloh yo'lidan chalg'imaslikka chaqiryapti. Sal bo'lsa sizni atrofingizdagilar chalg'itib qo'yardi. Biz sizga qilgan vahiyni qo'yib boshqa narsani gapirtirishlikka majbur qilib qo'yardi deyapti. Agar shunday qilib berganingizda ularga sizni o'zlariga o'ta yaqin bir do'st qilib olishardi. Halil degani arab tilida o'ta insonni qalbiga kirib ketadigan do'st degani. Qarang, hattoki mana mushriklar ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni shunday bir do'st qilishga tayyor, agar ular tomonga bir qadam tashlasalar. Agar shunday qil, agar biz sizni sobit qilmaganimizda deydi Alloh taolo, agarda shularga mo'jiz qoladingiz deydi. Walaula ansabbatnak laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Agar biz sizni sobit qadam qilib turmaganimizda edi, ozgina bo'lsa ularga moyil bo'lib qo'yardingiz. Agar ularga ozgina moyil bo'lib qolsangiz, ya'ni bir qadam ularga qarab orqaga qadam tashlasangiz, Allohning yo'lidan teskari qilib sizga dunyoda ham ikki hissa azob, oxiratda ham ikki hissa azob berardik. Va so'ngra o'zingizga bizga qarshi biror yordamchi topolmasdingiz deydi. Bugungi kunda endi insonlar batariqa olishining uchun ham mana fitna zamonlarida bir jamoat ichiga kirib olgan inson, bir siyosat ichiga tushib olgan inson, bir mansabda turgan inson ana shu bosimga qarab oqib ketavermaslik kerak. Bizni 6-chi foydada ko'zlagan asosiy maqsadimiz shu oyat atrofiga tegishlik masalalaridir. Bu oyatni sababi nuzuli ulamolar aytishadiki, mushuklar kelib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga har xil takliflar qo'yishgan, jumladan ba'zida kelib aytishgan, Rasulullohni maqtashgan, anta sayyiduna va ibn sayyiduna, sen o'zi yaxshimizsan. Ya'ni ma'lum Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ular amin deyishardi, eng ishonchligimizsan deyishardi. Va sayyidimizni bolasisan, ha, yaxshi odam deb bolasisan deyapti, otang yaxshi, onang yaxshi deb. Haligi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam avrashgan. Shunday darajaga borishdiki, Rasulullohni zo'r deb maqtab, inson gohida haligi aldanadi. Masalan, siz oldingizga ham kelib tasavvur qiling, siz bir da'vatchisiz. Oldingizda bir katta bir davlat boshliqlari, katta bir siyosatchilar kelib olib, sizni otangizni ham qoldirmay, onangizni ham qoldirmasdan, o'zingizni ham qoldirmasdan maqtayapti. Haligi maqta o'rgan sari insonga raddiya eshigini berkitib ketaveradi ular, ya'ni shunda ularga inson raddiya qilishligi qiyinlashib ketaveradi. Shuncha maqtab qo'ydi deb o'ylaysizki, ha, endi demak men gapirsam mening gapimni ham olar, shuncha maqtab ketdi deb o'ylaydi inson, aldanadi shunda. Hozir mana ko'rib turibmiz, bir ikki marta bir islomga bir yaxshi bir gaplar gapirib qolsa ba'zi insonlar shuni orqasidan butun odamlar aldanib shunda bir yaxshiliklar kutib qolyapti. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni shunday aldamoqchi bo'lishdi. Boshqa bir sababi nuzullarida keladiki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytishgan, Ka'bada Rasululloh tavof qilayotgan paytlari mushriklar hali Makkadaligida, ya'ni hijratdan oldin, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytishgan, yo'q, yo'l qo'ymaymiz sen Ka'bada osongina bunaqa qilib tavof qilib yurganingga. Qachon bizni olihalarimiz atrofidan ham bir tegini o'tib ketsang, mayli, ana shu tavof qilishingga ruxsat beramiz deyishgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'ylaganlarki, hamini bu mushriklarni olihalariga e'tiqodim ma'lum. Ular menga shu Ka'bani tavof qilishligimga qo'yib berishligi uchun, xo'p, bir tegin o'tib ketaman shu olihalariga. Nima bo'pti? Ya'ni hozirgi zamonda ham xuddi shunaqa fikrlar ketyapti-da mana odamlarda. Da'vat sohasiga kirganda ham mushuklarni bir ikki og'iz har hafta bir jumada chiqib maqtab qo'ysam, yoki mana bu yerda da'vatimni qilib yuraversam, nima bo'pti? deb o'ylaydi-da, agar aldanadi inson shunaqa. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunaqa deb aldamoqchi bo'lishdi. Chunki bir qadam orqaga tashlashlik, ularni foydasiga tashlashlik, mana shu o'zi asli da'vatning yengilishi edi. Alloh Rasulini shuni ogohlantiryapti. Va in kadu la yaftinunak, sal bo'lsa sizni fitnalab qo'yishardi deyapti, qarang mana. Nima qilib fitnalardi? Va in kadu la yaftinuk anillazi awhayna ilayk, biz sizga qilgan vahiyni qo'yishligingizga majbur qilib qo'yishardi.
bizga boshqa narsalarni bo'xton qilib chiqarishligingizga majbur qilib qo'yishadi deyapti. Ha, keyin ertaga Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan asar qolar edi. Rasululloh ham mana mushuklarni bir olahasiga tegini o'tib ketgan ekan-ku. Ha, biz ham endi bugun mushuklarni kofirlarni bir e'tiqodlariga, yo'nalishlari, siyosatlariga hozirroq moyil bo'lib tursak nima qilibdi degan asar qiyomatga qadar qolib ketar edi. Alloh subhanahu taolo shuning uchun aytyaptiki, biz sizni sobit qilmaganimizda sal bo'lsa shularga moyil bo'lib qo'ylardingiz deyapti. Bugun kunda shuning uchun ham hamma sohada yurgan siyosatchilarmi, dog'utlarda oldida yurgan yordamchilarmi, imomlarmi, mana muftilarmi yoki boshqa bir jamoatlarda yurgan insonlarmi, o'sha jamoatdagi atrofidagi insonlarni bosimiga qarab ta'sirlanavermang. Alloh Rasulini ogohlantiryapti. Va hatto Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shuning uchun da'vatda shunday darajaga borardilarki, mana mashhur qissa, Abdulloh ibn Umm Maktum keladi, ko'zi ko'r kishi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldidan dinni o'rganmoqchi bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Makka katta mushuklarni da'vat qilib, ularni bir iymon kirishligidan umid qilib turgan bo'ladilar. Ular shunda mana bunaqangi qarang-qasang'ilaringni yo'qotsang, Abdulloh ibn Maktumni o'xshagan ko'zi ko'r, bir zaif, bechora, kambag'al, shunaqa sahobalar ko'p edi. Shunaqalaringni yo'qotsang, biz senga ergashamiz deydi. Biz qanday qilib shunday odamlar bilan, bunaqa odamlar bilan birga bir safda tura olamiz deyishadi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam chalg'idilar Abdulloh ibn Maktumdan. Haligilarni iymon keltirishligiga harakat qila boshladi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Din uchun qarang, shu nuqtaga e'tibor bering. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hali saltanatga erishish uchun, dunyo matohiga erishish uchun qilganliklari yo'q buni. Din uchun shu ikkita tushuntir katta iymonga keltirib qolsa foyda beradi. Musulmonlarga degan g'am bor edi. Shuning uchun ham bugungi kunda biz mana bu davlat prezidentlarimi yoki shunaqangi muftilarmi, o'shlarni oldida bir kirishishga harakat qilib yurgan ahli ilmlar yoki da'vatchilar yoki imomlarga aytmaymiz, sizlar hammalaring dunyoni istayapsizlar, matohini, sizlar mansabni istayapsizlar, kursini istayapsizlar deya olmaymiz. Haqiqatda ularning ichlarida kerak bo'lsa dinni istayotgan, shunaqa qilib kirib bir dinga yordam beramiz deyotgan odamlar bo'lishi mumkin. Va lekin buni qarangki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shuni iroda qilganlar. Lekin agar bu haqiqiy mu'minlarning yo'lini yo'lida kerak bo'lsa xatoga chiqarib berishligingizni sizdan talab qilib sizga ochib berilayotgan yo'l bo'lsa, mana shu fitna deyiladi. Hamma hozirgi kundagi fitnalarning sababi ana shu fitna. Mu'minlar yo'lini, jihod yo'lini xatoga chiqarib beradi, hijrat yo'lini xatoga chiqarib beradi, shuning evaziga da'vat qilishligiga qo'yib beradi. A nima bo'ldi? Ana endi bu o'zicha o'ylaydiki, men da'vat qilib yuribman, odamlar sekin-sekin iymonga kiryapti deydi. Mana shu siyosat noto'g'riligini Alloh taolo ko'rsatib berdi. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga boshqa bir oyatda Alloh taolo aytadiki, "Fa'allaka ba'xi'un nafsaka ala atharihim" illam yu'minu bi hadha al-hadith asafa. Siz nima endi odamlar bu gaplarga iymon keltirmasa afsus chekib o'zingizni halok qilishingiz kerakmi deydi. Ya'ni odamlar iymon keltirishiga siz buyurilmagansiz, nega siz odamlar iymon keltirsin deb o'zingizni halokatga tiqyapsiz? Ya'ni o'zingizni da'vatda o'zingizni bo'yningizga yuklanmagan narsalarga tiqyapsiz. Da'vat ularda ba'zi gaplarga moyil bo'lib qolyapsiz, ular iymon keltirsin deb. Alloh taolo boshqa oyatda aytadiki, agar biz xohlasak osmondan shunaqangi bitta mo'jiza tushirardikki, hammani bo'yni egilib iymon keltirib qolardi deydi. Hech kim e'tiroz bildira olmay qolardi. Lekin Alloh taologa nima kerak? Alloh taologa da'vatda izzat kerak. Rasul sollallohu alayhi vasallam kelib boshlig'imiz qilamiz desalar ham, Rasul sollallohu alayhi vasallam shuning uchun yo'q deb turaverdilar. Bir qadam ham ularga yo'l bermaymiz dedilar. Yon bermaymiz dedilar. Va sharaf istasang sharaf beramiz, mol istasang mol beramiz. Agar xotin xohlasang, qavmda ichida eng sharaflisiga uylantirib qo'yamiz. Nima desang qilamiz. Yo'q, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam turaverdilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunda hikmat bo'ladi. Hozirroq ularga shuncha bizga yon bergan paytda biz ham ularga yon bersak, so'ngra sekin-sekin da'vat qilsak yaxshi bo'lardi demaganlar. Ana shu sekin-sekin degan narsani Alloh taolo bizni yo'limizda bo'lmasligini tushuntiryapti. Shuning uchun bizni odamlarda hozirgi kunda mana shu xatoni biz to'g'rilashimiz kerakki, odamlar har qanday toifa bilan, har qanday millat bilan birlashib ketaverishlikda go'yoki islomda haligi targ'ib qilingan birlashishni deb tushunishadi. Masalan, ba'zilar keladi, sizga islomdagi birlashish haqidagi oyatlarni olib keladi. Va atasimu bi hablillahi jami'a degan, hamma mustahkam arqonni tutinglar birlashib degan, va la tanaza'u tortishmanglar degan, ixtilof qilmanglar degan oyatlar, hadislarda olib kelishadida sizni oldingizga tashlab, mana islomda birlikka chaqirilgan
senga o'xshagan odamlar bo'lsa, sizlar odamlarni firqa solishga, ajratishga chaqiryapsizlar degan narsalarni gapirishadi. Mana shuni Alloh subhanahu va taolo bizga bu oyatlarda tushuntirib beryaptiki, agar Allohni tushirgan dinidan ba'zi qismini, hammasini ham emas, hozir ba'zilar aytayotganidek hammasini ham emas, ba'zi qismini agar qo'yib turib boshqa narsani bizga to'qishligingizni istashsa deyapti, ana shu fitna bo'ladi. O'shanaqa qilib aldanib qolmang deyapti. Biz bir narsani tushuntiraylik. Islomda birlashish tavhid ustiga birlashishlik bilan bo'ladi. At-tawahhud ala kalimati tawhid deydilar bo'lishing uchun ham. Tawhid kalimasi ustiga birlashiladi. Qaysiki toifa, qaysiki siyosat tawhid kalimasi ustiga asoslangan bo'lsa, ana u bilan biz birlashamiz. Agarcha ba'zi uni fiqhi yoki boshqa xatolari bo'lsa ham. Qaysiki toifa yoki qaysiki siyosat tawhid kalimasi ustida bo'lmasa, qolgan hamma narsasi to'g'ri bo'lsa ham biz u bilan birlasha olmaymiz. Men takror aytayapman, bu ham siyosiy mana bu davlatlar, partiyalar, bo'labatlar bo'ladimi yoki mana bu ichkaridagi mujohid jamoatlar bo'ladimi, hammasiga biz qo'yayotgan shiorimiz mana shu bo'ladi. At-tawahhud ala kalimati tawhid deyiladi. Tawhid kalimasi ustida birlashish, har qanday narsa ustida emas. Qaysiki insonlar tawhid kalimasi ustida bo'lsa, ana shuni evaziga biz birlashamiz. Undan voz kechishlik evaziga emas. Alloh shunda ogohlantiryapti. Va inkadu sal bo'lsa ular sizlarni fitlab qo'yishmasin deyapti. Alloh taolo boshqa bir oyatda wala tarkanu ilal ladina zalamu fatamassakumun nar deydi. Zolim bo'lgan kimsalarga ozgina bo'lsa ham moyil bo'lib qolmanglarki, jahannam azobi sizlarga yetib qolishi mumkin deydi. Bu nafaqat hali katta-katta bir jamoatlar tarzidagi narsalar, balki biz shaxsiy hayotimizda ham bu narsalarni to'g'rilab olishimiz kerak. Kimgadir masalan, ota-onasi hozirgi kunda mana shu siyosiy bosimdan ko'ra ko'proq bosim o'tkazib qo'yapti. Shu ota-onasini ba'zi ra'yiga qarayman deb turib, Allohning shariatidan yuz o'girib qo'yapti. To'g'ri, ota-onani hurmat qilinadi, lekin Allohning shariatidan voz kechgan holatda emas. Kimdir hattoki farzandini deb mana bu siyosiy bosimdan ko'ra ko'proq ta'sirlanib qo'yapti. Shu farzandim deb yonadi, farzandim deb kuyadi, farzandim deb kerak bo'lsa shuni tinchligini o'ylayman deb hamma dinidagi narsalardan ham voz kechishga tayyor. Mana bu ham katta bir fitnalardan. Kimdir kerak bo'lsa oddiy bir xotinini rozi qilaman deb mana shu fitnalarga tushib qolyapti. Kimdir ayollar erini rozi qilaman deb mana shu fitnalarga tushib qolyapti. Shuning uchun biz nafaqat bir jamoaviy miqyosda, balki shaxsiy oilaviy miqyosda ham Allohning shariatida sobit turishlikni o'ylab olishimiz kerak. Va da'vatda yana takror aytaylik, hikmat degan narsa bizni orqaga qarab qadam tashlashligimizga majburlab qo'ymaslik kerak. Balki da'vatdagi eng katta hikmat shuki, sabot, Alloh taolo buyurgan joyda turib berish. O'zimizcha ba'zilar iymon keltirsin, ba'zilar iymon kirsa yaxshiroq bo'ladi deb biz o'zimizcha dinni g'amini qilgan kishi bo'lib, da'vatni keraksiz narsalarni qilib qo'ymaylik. Alloh taolo rasulini shunda ogohlantiryapti. In alayka illa balagh, siz zimmangizda faqat yetkazish degan. Laysa alayka hudahum, odamlarni hidoyat qilib qo'yish siz zimmangizda emas degan. Demak, biz odamlarni hidoyatiga xaris bo'laman deb o'zimiz to'g'ri yo'ldan chiqib qolib, Alloh taolo rasul sollallohu alayhi vasallamga aytgandek o'zimizni halok qiladigan kishilardan qolmasligimiz kerak. Allohu a'lam.